Ayı. Yanınızga kelib qarab tursam ham sezmaysiz oyi. Ay bolam qachon kelding? Shunaqa qachon kelganimni, qachon kelib qarab turganimni ham bilmaysiz. Faqat bir nuqtaga tikilib o'tirganingiz o'tirgan. Hatto o'qishing nima bo'lyapti qizim deb qiziqmaysiz ama. Men bilan birga imtihon topshirgan abituriyentlarning ota-onasi kelib ertalabdan kechgacha bolasini duo qilib o'tiribdi oyijon. Siz bo'lsangiz qatti o'qishga kirganimni ham bilmasangiz kerak. Negadir shu kunlarda rahmatli dadang juda ham ko'p tushlarimga kiryapti. Ertadan kechgacha dadamni yodi bilan yashaganingiz uchun bezovta bo'layotgandirlar-da. Nega? Ha endi yoningdagi bolalaringni ham o'yla deb sizdan norozi bo'lgandirlar, oyi. Nega o'ylamayman, bolam? Hassilarni deb ishlab, yashab yuribman-ku. Yana nima qilay? Faqat ishlab yuribsiz. Hayolingiz esa o'tmishda, oyi. Bugungi kuningiz, ertangi kuningizni o'ylab yashamayapsiz. Nima deyapsan, qizim? Nahotki shuni tushunmayapsiz. Opamga ham qo'ng'iroq qildim, u yerda ham yo'q ekansiz. Bugun ish kuningiz emas-ku, oyijon? Nima balo, tinchlikmi? Namchi meni tergayverasan? Meni tergaydigan otang o'tib ketgan. Oyijon. Har qadamimni tergaysan? Xavotir olgandim, oyi. Xavotir olmang. Oyi, sizni hech ham tushuna olmayapman. Nimalar bo'lyapti o'zi, oyi? Nega o'zgarib qoldingiz? Ayting, balki yordamim kerak. Men juda ham charchadim, qizim. Ozgina dam olmoqchiman. Oyi, ertaga men bilan birga borasizmi? Qayerga? Ertaga imtihonimizda test topshiraman. Birga borasizmi degandim-da. Men u yerda nima qilaman? Sen ichkarida bo'lasan, men tashqarida bo'laman. A senga yordam bera olmasam, undan ko'ra o'zing borib topshirib kel, xo'pmi? Ko'chada dedim, ilqog'im bo'lib o'tiribsan, xo'pmi? O'zing tashrif qo'ya qol, bo'ldi. Juda charchadim, ozgina dam oling. Shoir opa, sinim ikkalamiz juda ham qiynalib ketdik. Ayniqsa Dilobarga juda ham og'ir bo'lyapti. Onamni biz bilan umuman ishlar bo'lmay qolgan. Ishonsangiz, ko'z oldimizda shamdek so'nib boryaptilar. Nimasini aytasan, dono?
bir gapirib o'n kuladigan odamni bir pasda shunchalik o'zgarishni men ham hazm qila olmayapman. Rostini aytsam, xotiralar onamni ezib yuboryapti, Shoir opa. Har kuni bir gapni takrorlayveradilar. Agar tez yordam vaqtida kelganda, dading yasharmidi deydilar. Bunday deyaverish yaxshilikka olib kelmaydi. Har bir narsani o'z vaqti soati bo'ladi. Rizqi qirqilgan bo'lsa, yurib turgan odam ham bandalikni bajo keltirishi mumkin. Hadi bunday deyaversa, farzandlariga ham ta'sir qilishi mumkin. Mana hozir sinim bilan hech ham ishlari yo'q. Sho'rlikgina o'qishga kirish uchun bugun test topshiradi. Hatto qiziqmadilar ham. Ko'yni o'ksimasin deb borsam, u yerda abituriyentlardan ham ota-onalar ko'p ekan. Oyimga qo'ng'iroq qilib tez keling desam, bormayman dedim. Yo'g'i, Diloroma. Axir sizlarning kelajagingiz uchun qanchalik kuyib pishardi. Sen o'qishga kirayotganingda bir qozon osh qilib borgani esimda. Bu voqea Dilobarga ham esida ekan. Onamga eslatgandik. Sarracha ham ta'sir qilmadi. Dono. Oying dadangni hech ham unuta olmayapti. O'sha davr bilan yashayapti. Men bilan uchrashganda ham faqat xotiralarni gapiradi. Endi buguning bilan yasha. O kunlar o'tib ketdi, o'rtoq desam mendan xafa bo'ldi. Ishonasanmi? Oxiri kechirim so'radi. Men ham uyga borsam, yonimga bir dasta suratlarni qo'yib yig'lab oladilar oyim. Xullas, Shoir opa. Otam vafotidan keyin shunaqa ahvolga tushib qoldilar onam. Hech narsa bilan qiziqmaydilar ham. Balki Diloramni yashash tarzini o'zgartirarmiz, a? Ikkalovingizga yo'llanma bersak. Biror joyga borib dam olib kelasizlarmi? Kelguningizcha hamma joyni o'zgartirib yuborardik. Aytgancha, dadam eslatuvchi buyum, jihozlarni yangilasak nima deysiz? Menimcha shunday qilish kerak. Bo'lmasa Diloramni xotiralar yuki bosib qoladi. Yaqinda bir tanishim aytib qoldi. Ota-onasi 60 yildan ko'proq birgalikda juda ahil, inoq yashashgan ekan. To'satda onalari qazo qilib qopti. O'sha kundan boshlab otasi o'z xonasiga qamalib, hech kim bilan gaplashmaydigan odamga aylanibdi. O'sha ota ayolini yilini o'tkazib, o'sha kuni o'zi ham olamdan o'tibdi. Men ham shunga o'xshash voqealarni eshitganim uchun onamni holatidan xavotirdaman, Shoir opa. Shuning uchun tezroq harakatimizni qilib, dam olishga ketganimiz ma'qul. Kelishdi. Oyi, qachon keldingiz? Kelganingizni ham bilmay qolibman. Ketganimni ham ko'rmay qolasan. Tavba qildim deng, oyi. Odam o'zini bolasiga ham shunaqa deydimi? Tunov kun Don opam ham yig'latib jo'natib yubordingiz. Nabiralaringiz bilan umuman ishingiz yo'q. Shukrona ertalab kecha istimalab chiqibdi, oyi. Xabar ham olmadingiz. Endi bola bo'lgandan keyin istimalaydi. O'ynaydi, kuladi, keyin katta bo'ladi. Test topshirdim. Nima bo'ldi deb birovga so'ramadingiz, oyi? O'zi qaysi kasb tanlaganimni ham bilmaysiz. Nima kasb tanlading? Bo'ldi, endi bu to'g'risida gapirmayman. Juda yaxshi. O'zim tanladim, o'zim hal qildim. Ovqatlanamizmi? Yo'q, ishtaham yo'q. O'zing ovqatlanarsan. Alo? Ha, Dono, yaxshimisan? Sog'liqlaring yaxshimi? Ha, rahmat. Bolalaring yaxshimi? O'zing tinchmisan? Ha, yana nima bo'ldi? Tinchlikmi? Dono. Dilobarga aytgin, ozgina sabr qilib tursin. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ha, ha, ha. Bo'ldi. Ha, deb ko'p ham siqilavermagin. Men ikkita yo'llanma oldim. Ha? Ha, demak, onang bilan ketamiz birga. Ha. Voy, arzimaydi, arzimaydi. Tinch bo'lsalaring bo'ldi. Ha, yaxshi qol.
Ha, bollarini o'qib qo'y. Ha. Voy, to'g'ri. Shoira opa, onanglar biroz dam olishi kerak deyaptilar. Nasib qilsa kelalar dam olishi ketishyapkan. Chunki uy muhitini o'zgartirishimiz kerak. Menimcha oyim dam olishga bormasalar kerak opa. Shoira opa ko'ndiraman deyaptilar. Ungacha biz do'konga borib, yotoq mebellarini ko'ramiz. Iloji bo'lsa javonlarni ham o'zgartiramiz. Aytgancha, oyim dadamning kiyimlarini nima qilganlar? Opa, kiyimlar qandoq bo'lsa o'shanda oyligicha turibdi javonda. Ba'zan oyim o'sha kiyimlarni olarlar, tomosha qilib o'tiradilar. Xonalarga kirib ketib qaytib chiqmaydilar. Men bilan umuman ishlari ham yo'q. Men ham oyim bilan dildan gaplashib o'tirgim keladi. Endi gapirdim desam chiqib ketib qoladilar. Eshitmaydilar ham. Rahmatli dadam yo'linglarga ko'nika olmayaptilar. Ularga ham oson emas, Dilobar. Bizga oson ekan. Men ham deyarli har kuni dadamni eslayman. Haqlariga duo qilaman. Bizdan boradigani shu duo-ku faqat. To'g'rimi? Men ham sevimli erkak qizlari edim. Nima desam hammasini muhayyo qilib berardilar. O'sha mehrni, o'sha muhabbatni qumsab yashab yuribman-ku. Hech kimga bildirmasdan. Keyingi paytlarda umuman odamgarchilikdan chiqib ketding Dilorom. Na bir dugonalar uchrashuviga borasan, na men bilan uchrashasan. Avvallari qanday eding-a? O'zing o'ylagin. Bir hafta ko'rishmasak bir-birimizni sog'inib qolardik. Hozir bo'lsa, o'zing bilan o'zing avvorasan. Bu vaqtlar boshqacha edi, o'rtoq. Suyangan to'g'ri. To'satdan bo'lganligi uchunmi, bilmayman. Hech ham bu narsaga ko'nika olmayapman, o'rtoq. Nazarimda xuddi uyga kirib kelayotgandek bo'ldi. O'sha oxirgi kunda eslasam, yuragim to'xtab qolib. Tey darajada bo'laman. Nimaga bilasanmi? Chunki ayb o'zimga do'raman. Shu tez yordam kelguncha o'zim olib biror bir shifoxonaga oborib ko'rsatganimda balki tirik bo'larmidi? O'lmasmidi? O'zim kechira olmayman, o'rtoq. Eshityapsanmi? Qiynalib ketyapman. Vijdon azobida qiynalib ketyapman. Qutqara olmaganimga. Ha deb noxushliklarni o'ylayversang, hayotingga o'zing istamagan yomonliklar kirib kelaveradi. Nega tushunmaysan? Undan ko'ra o'zingni qo'lga olib Dilobarni yaxshi xonadonga uzatishni o'ylasang-chi. Shunday narsalarni o'ylagim kelmayapti-da. Umuman o'ylagim kelmayapti. Bu nima deganing, Dilorom? Axir sen onasan. Hozirgi paytda farzandlariga ham ota, ham ona bo'lib, o'zing g'amga botib o'tirishingni qara. Bir kun kelib hammamiz bu dunyoni tark etamiz. Hech kim bu dunyoga ustun bo'lmagan. Ungacha vazifalarimizni bajarib qolishimiz kerak. Gap bunday. Keyingi haftaga ikkalamiz ham dam olishga ketamiz. Bir miriqib dam olaylik, hordiq chiqaraylik. Men bormayman. Bu nima degani? Borasan, yo'llamani olib bo'lganmiz. Bo'ldi. Bo'ldi, Dilora. Thank you.
Ano kuni Shoirapeng Dilobar qaysi o'qishga kirmoqchi deb so'radi. O'zi qaysi institutga kirmoqchisan? Oyi, men buni sizga hujjat topshirganimda ham, imtihonga borib kelganimda ham aytdim. Lekin siz ahamiyat bermadingiz. Sen qizdanmichi menga piching bilan gapiradigan bo'lib qolding? Oyi, piching qilganim yo'q. Piching qilyapsan. Shoirapeng dam olib kelaylik, ikkalamiz deb ikkita yo'llanma olib kelibdi. Voy, yaxshi bo'pti-ku oyijon, borib maza qilib dam olib kelasiz. Ketishimni rosa xohlayapsan-a? Yo'q, oyi. Bu nima deganingiz? Siz borib dam olib kelsangiz, maza qilib o'ynab kulib kelsangiz, opam bilan men xursand bo'lamiz. Rostdanmi? Uyda bo'lmasam maza qilasizlar-a? Oyi. Ketishimni xohlayapsizlar. Voy, oyi. Bo'ldi qil. Oyijon, siz noto'g'ri tushundingiz. Sog'indim oyijon. Yaxshi dam oldingizmi? Juda ham sog'indim. Maza qilib dam oldim. Opang sizdan xabar olibdimi? Xabar olibdilar, hech ham yolg'izlatmadilar oyijon, xavotir olmang. Hammasi yaxshi. O'zimni ham sog'indim. Bu uyda sizsiz qolmas bo'lmasa ekan oyijon. Bo'pti, men unda uyga kirib kiyimlarimni almashtiraman. Kiyimlarni almashtirdi? Hozir men choy tayyorlab turaman oyijon. Xo'p bolam, xo'p. Xabar bir uyim boshqachada. Voy opa. Assalomu alaykum. Dadangni darsalari qani? Tushunmadim. Nimaga uyda hech narsa yo'q? Oyi, biz opam bilan ozgina o'zgartirish kiritgandik xolos. Nima? Dadangni unutibmi bolam? Oyi, bu nima deganingiz? Rahmatli sizlarni qanchalar yaxshi ko'rardi bolalarim. Ayniqsa seni. Jonidan ortiq yaxshi ko'rardi. Birorta bir xotirasini qoldirmabsan-ku bolam. Oyijon, biz ham dadamizni yaxshi ko'ramiz. Yaxshi ko'ramiz oyi. Faqat ozgina xotiralardan qutuling degandik-da, oyijon. Shuning uchun birpasda hamma narsasi ortiqcha bo'lib qopti-da. Bunaqa demang, oyi. Agar menga yaxshi bo'lishini xohlasalaring, hamma narsani qaytaringlar. Tushunyapsizlarmi? Hammasini qaytarib qo'yinglar. Men hech narsani bilmayman. Menga bunaqa uyni keragi yo'q. Bunaqa qilmang, oyi. Oyijon. Qaytarib qo'yinglar. Oyijon, oyi. Ha, bo'pti dona, ha. Ha, onang bilan o'zim gaplashaman, xotirjam bo'l. Ha, bo'ldi, bo'pti, ha. Ey, alo. Dilara, ha? Yaxshimisan, o'rtoq? Isonoma uyinga yetib oldingmi? Ha. Ha, endi seni qizlaring chiroyli uyda yashasin oyim degandir-da. Ko'p qo'y, shunga to'palon qilma, o'rtoq. Dilaram, senga juda ham muhim gapim bor edi-da. Ha. Iloji bo'lsa har doim birga o'tiradigan joyimizga kelgin. Xo'pmi? Tezroq bo'l. Ha, seni kutaman shu yerda. Bo'pti, hop, bo'pti. Qo'y o'rtog'im, qo'y. Otur. Voy.
tinchlikmi? Nima gap o'zi? Gaplaring bo'lsa telefonda gapirib qo'ya olmaysanmi? O'zi shu siz ham mana dam olishda qancha gaplashdik, suhbatlashdik. Yo qop ketgani bormidi? Ayyo, qizlaring qalay? Biz ketganda yaxshi o'tirishibdimi? Yaxshi, o'tirishibdi. Shularni umuman menga eslatmagin. Uyga kelsam hamma uni alg'o dalg'o qilib tashlabdi. Narsalarimni qo'ydim-u, sen telefon qilgan uchun bu yerga uchib keldim. Xafa bo'lib ketyapman. Erimni biror bir esalik narsasini ham qoldirmabdi. O'rtoq Yaqinda katta qizing bilan gaplashgandim. Xo'sh, kichik qizingni ancha mazasi yo'q ekan. Nimalar deyapsan? Ha. Qachondan beri oshqozoni og'riyotgan ekan. U shifokorga olib borib tekshirtirsa, xo'sh. Kasali yomonmish. Shuman? Meni onkolog tanishim bor edi. Yoniga olib bordim. Tahlil natijalari kasallikni tasdiqladi. Qizing seni bilib qolmasin deb biz ketganimizda bir kurs davolanibdi. Hozir yaqinda yana davolanish kerak ekan. Agar yaxshilab qaratib davolatsang, tuzalib ketadi. Nimalar deyapsan, o'rtoq? Nega bola bunaqa kasal bo'ladi? O'zingga qarab gapir. Bolam. Ha, oyja. Nima deyapsan? Nega bilsin? Nohot kesin qiynalib turganingni bildim. Sezmadim, ko'rmadim, bilmadim, jonim bolam. Seni o'zim davolayman. Hozir tutiyor turvajlanib ketgan, xo'pmi? Meni kechir, jonim bolam. Meni kechir, bolam. Jonimni kechir. Hozir har bitib, davosi bor, bolam. Alo. Assalomu alaykum, shayriqlar. Juda ham vajohat bilan kirib keldilar hozir. Hoppa, Shoirbek. Juda ham qalts hazil qilibsiz-ku, ha? Lekin natijasi a'lo bo'ldi.